to'xtangira taolo oti bilan assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar, xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun yakshanba, 1398-yil jaddi oyining 22-si. Bu soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razoqiyor, Bek TV oynlaridan. Jovuzjon viloyatining ijtimoiy bilimlar fakultasini jurnalizm va ruhshunoslik bo'limlarini bitirgan 70 talaba firog'at oldi. Mazkur bo'limlarni bitirgan yoshlar davlati va xususiy hollardan ish zaminasini yaratilishini istaydi. Ayni holda mas'ullar tomonidan tavajjuhlarini kamligi bois qator yoshlarni tashqi mamlakatlar tomon yo'llanishi uchun ham davlat tavajjuhsizlikka ayblanadi. G'azni viloyatida 13 talab halok bo'lib va yaralangan. Milliy mudofa vazirligi tomonidan tarqalgan xabarnomada kelishicha, Afg'on havoyi va amniyati kuchlari mazkur viloyatning Giru va Giron tumanlarida Talibonga qarshi qator hujumlarni amalga oshirgan. Natijada 13 talab halok bo'lib va 3 talab ham yaralangan. Mamlakat shamol sharqi uchun tayinlangan Talibon guruhining moli mas'uli halok bo'lgan. Maxsus amaliyotlar qo'lordisi tomonidan tarqalgan xabarnomada kelishicha, mazkur guruhning moli mas'uli Muhibbulloh Afg'on havoyi kuchlari tomonidan bajarilgan havoyi hujumda halok bo'lgan. Talibon guruhi hozirgacha bu xabarni rad va yo ta'yid qilmagan. Helmand viloyatida 6 qurolli talib halok bo'lib va yaralangan. Milliy mudofa vazirligi tomonidan tarqalgan xabarnomada yozilishicha, amniyatik kuchlar va mazkur guruh orasida yuz bergan to'qnashuvda 4 talib halok bo'lib va 2 talib ham yaralangan. Bu to'qnashuvda toliblarning bir qancha jangi imkoniyatlari ham afg'on amniyatlari qo'lida tushgan deyiladi. Hozir esa tashqi xabarlar. Iroqlik maqomlar qavlidan Wall Street Journal tarqatgan guzorishiga ko'ra, Tramp davlati agarda Iroq amerikalik askarlarni mazkur mamlakatdan chiqarganda, bu davlat Amerikadagi hassos hisoblarni qo'ldan beradi deya hushtor bergan. Iroqlik maqomlarning aytishicha, Qo'shma ayollar tashqi ishlar vazirligi Iroq bunaqa odam olganda, Nyu-York ayolatidagi bank hisoblarini bog'lanishi aytilgan deydi. Iroq ham boshqa mamlakatlardek bank hisoblarini mazkur ayolatdagi markaziy bankda asraydi. Teronda to'ntarilgan ukrainlik uchoqni to'ntarilishiga Iron daxil emasligini bildirishi bilan Kanada va Ukraina rahbarlari 176 qurbon bo'lganlar uchun adolat istaydi. Bu uchoq aynan Iron tomonidan Iroqdagi harbiy markazga qarshi hujum uyushtirilgandan keyin to'ntarildi. Iron, Kanada, Afg'oniston, Ukraina, Britaniya va Olmon hodisa qurbonlari ichida edi. Va yetib kelgan boshqa bir xabarga ko'ra, Kanada tashqi ishlar vaziri Justin Trudeau ukrainlik uchoq Iron tomonidan yerdan qo'llanilgan raket hujumi bois to'ntarilgan deydi. Unga ko'ra bu to'g'rida aniq hujjatlar mavjud. Trudeau bizga yaqin manbalarni guzorishlari yuzasidan bu uchoq Iron tomonidan anjom topgan hujumdan keyin to'ntarilgan. U bu amal qasdan anjom topgan deydi. Aziz va hurmatli televizion tomoshabinlari, bizning xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Yana uchrashguncha xayr, omon qoling.